Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan deydiqasan hammangizga xush kelibsizlar bugungi videomiz. Do'stlar, bugungi videomiz PUBG Mobile o'yinidan bo'ladi. Hammangizga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun mazza qilib PUBG Mobile o'ynaymiz. Do'stlar, bugungi challenge'imiz o'zimizning sevimli bo'lgan legendarni bo'lgan pul challenge'ini do'stlar bugun sizlar bilan mazza qilib birgalikda o'ynaymiz do'stlar. Bo'lmasa do'stlar, videoni boshlashda va like'lar aymasa shaqlat bosib qo'yasiz. Kanal fikringiz bo'lsa, taklifingiz bo'lsa, bemalol videoni kommentariyga yozib qoldirish esingizdan chiqmasin do'stlar. Kanalda yangi bo'lganlar albatta obuna qo'yinglar. Yordam qo'l ochamiz. Selmachaga yangi chiqayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasiz do'stlarim. Hammangizga bo'lsa xush kelibsiz. Like'lar ad dushi bosib qo'ygan bo'lsangiz, biz do'stlar videomizni boshlaymiz. Do'stlar, bugundan yangi ultimate kostyum qo'shildi. Men sizlarga o'zimni yuksak xizmatimizni taklif qilamiz. Sifatli, ishonchli va eng muhimi arzon narxlarda. Bitta qilib aytganda dead chiziqcha yusi. Opisiyada silka qoladi, kommentni ham zakribit qilib qo'yaman. Bugundan sifatli yusi olishni boshlaylar. Qo'ysh do'stlar, mana o'yinimizni boshlandi. Uje Halloween menimcha obnovleni bo'lgan, chunki men ko'rsam Halloween bashara bo'ldi. Plus menimcha zombi rejim menimcha qaytarib qo'yishgan deb o'ylayman. Xo'sh, o'zingizlar bilasizlar, biz hozir pul challenge ana boshlaymiz. Pul challenge'ini bilsangiz kerak, faqat pul yig'ib, o'sha pulga magazinni har xil arjular xullas mutti faqat pul orqali qilamiz. Boshqa hech narsa mumkin emas bo'ladi. Menimcha hammangizlar bilsangiz kerak, yani bizni ko'rib borayotgan obunachilarimiz biladi. Agar yangi obunachilar bo'lsa, sal tushunmayotgan bo'lsa, nima bo'ldi, qana challenge bu desangiz, o'sha qisqacha tushuntiraman. Bu pul challenge'da biz uyga kiramiz, har xil joyga kirib, pul yig'amiz. Bu pul yig'ib magazinga bor, magazindan misol o'zimizga aruja, xilkeli, har xil narsalar olib, bemalol o'sha orqali biz top 1 olishga harakat qilishimiz kerak. Xo'sh, bizchi bo'lmasa biz qayerga tushamiz, deyman. Voy, men o'zim ham Yasnaya Polyanaga tushmoqchi edim, Yasnaya Polyana to'shni bilan hozir odamlar uchadi. Pochinki tushmasligi mumkin odam. Kim o'tgan tushishi mumkin. Milta. Bemalda pochinki tushib ko'ringlar chiqani. O'zi pochinki anchadan bir menimcha odamlar tushmayapti. Oldinlari risk ko'p tushardi. Hozir menimcha tinchib qolgan shu pochinki. Tak do'stlar, hozir men pochinkiga yaqinlashib qoldim. Lekin hech kimni ko'rmayapman. Men hozircha hech kimni ko'rmayapman. Bu yaxshi. Agar hech kim tushmagan bo'lsa, bemalol hozir biz pul yig'i mashdi o'zi bunmadir sotib olsa bo'ladi. Tak, bo'ldi. Hech kimni ko'rmayapman. Shiqirib tushmasin ham hech kim o'tgan. Bo'ldi, mashdan sekin boshimiz bir chetdan mana. Birinchi ham uydan kirib, sekin pul yig'amiz. Pul. Hoppa, mana 500 dollar yaxshi ketdi. Mana mashaqas yig'uramiz edi pul. Tak do'stlar, hozir men obshi mana men bitta tualet qoldi. Bittasi tualetni qarang, ko'ringlarchi. Uni mana ko'rasizlar, pond hamma uylarga kirib chiqdim. Hozir tualet kiramiz. Yo, tualetda ham yo'q ekan pul bo'ldi. Tak, biz do'stlar 21 dollar yig'ib qo'yamiz. Bu 21 dollarni hozir biz nima ola olarkanmiz, hozir ko'ramiz. Hozir birinchi sirasi o'zimizga bitta aruja olib qo'yildi. Hozir endi bilib bo'lmaydi, hozir bo'libdi odam kelib qolishi mumkin. O'shanga o'zimizni himoya qilishimiz kerak. Tak. Hop, yetib keldik. Magazinimizga tak 15 dollar ekan. Hop, 10 dollarga skarel. 15 dollarga hamni ola qolamiz abi, tinchgina. Mayli. Anch zamir 406 da otmadi u. Mashina sotib ola qolamiz. Yetib qolganiga 2ta mamdan. Men bunda. Men bitta bunda. Bo'ldi. Bo'ldi do'stlar, uje biz sotib oldik o'zimizga narsalar. Tak, endi mamni pichoqni qo'yib qo'yamiz, chunki pichoq bizga vashi kerak emas. Biz faqat magazindan loot qilishimiz kerak. Choyni o'zi beradi, to'g'ri, PUBG'ni o'zi, lekin bizga kerak emas PUBG'ning narsasi. Biz magazindan o'zimiz olamiz edi. Ketdi yana, oppa, yana pul mana. Bo'ldi, yana ketdi mashinasi. Ketdi yana aylanib chiquramiz. Keyin hozir ayrimlar savol berishi mumkin. Qanani eski donatni, ya'ni profilingizni mumiyali profilda o'ynayotdingiz-u, yangi profilda qani o'sha deb savol berayotganlarga kim Telegram kanalimizda bo'lsa, Telegram kanalimizga kim obuna bo'lgan bo'lsa biladi. Telegram kanalimiz obuna bo'lmasa, mana bexabar qolayotganlar, mana do'stlar, silkas opisiyasi bor va mana chiqib yotdi Telegram kanalimiz. Obuna bo'lib qo'yinglar, o'sha xabardor bo'lib turasizlar. Bu mumiya o'sha donatning profilimizni sotib yubordi, xullas pul kerak bo'lib qoldi, o'shani sotib yubordi. Mana nima bu? Ay, to'xtil, bittasini ishlatib ko'ray. Voo! Tush, tush. Qanaq tushadi bu yerda? Ha. Voy, opoqsi yarim jonni yo'q qilib qo'ydi bor-u. K
kiriysan. Masalan. Ozib yozib o'zimcha endam o'tiradim. Qaraysanki, mana. Sarda bir jonim yo'q qo'ylarim bu ta. Pul yo'q. Oldilar butlida pul bo'lardi bor-ku. Anuni jon ishlatamiz endami? Nosvoyimiz ana. Xullas o'sha Telegram kanalimizga obuna bo'lganlar biladi, biz o'sha umumiy profilimizdan sotib oldik. Pul kerak bo'lib qolganiga. O'shanga profil yo'q xullas. O'sha yana eski profilga qaytdi o'zimiz ana, legendarniy profilga. Mayli, richo. Men o'zim unaqa qiziqmayapman, o'sha qiziqish o'lib qolgan, unaqa anu donatning narsalarga. Shuning uchun ham unaqa menda anu nima deydi? Ana voy, kuyish yo'q-da. Ketibdi xullas. Yangisi kelib qolar balkim. Kimdir podarki qilib qolar, takku. Xo'sh do'stlar, tak. Ularga menmi bu yotarap pon uylariga kirib chiqmadim. O'sha ora-orada uylarga kirib chiqib, xullas yana 24 dollar yig'imiz do'stlar. Tak, men bu uyni yutqildim. Ha, bu uyni yutqildik. Endi mana shunaqa yana men bu uylarni menimcha loot qilmadim-da. O'sha uylarni loot qilib, hozir magazingacha yana boramiz. Yana balki xanna yana nimadir yig'ilib qolar. O'shandan keyin opa, mana ko'rdinglar, mana xanna deyapmanmi mana. Xullas mana mana shu uylarni polni ash yo'lni 100 ta uylarni loot qilib chiqib, o'sha magazingacha boramiz. Hozir yana magazinda narsalar sotib olamiz. Voy, 4 oldan turishini qaraylamdi. Opa, mana nima bu yashil. Shunga pul bersin-da. Voy, xil kelib. Hop, otishma bo'ldi mana bu. Bu botlarmi? Ani yuzlarchi. Kim yana mapta? O'zaus ko'payib ketib qoldi deb borib bular. Ashani botam xalaqit berdi, bitta orqada bot yugurardi, keyin realni odam shuni uyda yugurardi. Ha, 4-tinchisi qoldi. 3-tasiga nok berdim, 4-tinchisi olib qo'ydi. Shu anaqa ham yo'q edi. Broniki ham yo'q edi, opa. Hali bronikni hali tayyorgarlik qilib bo'lish ko'rmadim. Shu endi mana 24 dollar yig'dim. Endi shu magazinlar sotib olishga boraman dedim. Biroz paket kelib qolishdi odamlar. Mayli. Men Lipovka uchishlu, Lipovka vashi ana o'tgan safar Lipovkada vabshe zo'rini qilib beruvdi, pul beruvdi bor. Lipovka tushib boramiz. Hop, oqsin. Kimlar bilan shu? Mashan o'ldir keyin borib-yo'q. Takul. Toqtel mashlar afkalarni o'ldiramiz. Lekin multi power ham tushotgan ancha buncha. Dam yaq qarab ketamiz. U panta motosikl bor ekan. Takul 3 ta killdi. Qaraylar do'st, 3 ta kill. Mana sizlarga do'stlar lifehack. Kim kill boshda ko'proq qilmoqchi bo'lsa, prosta kulib qo'ydim deylar bo'ldi. Xudoga so'zdim garotchi. Shunchaki kulib qo'ydim. Ana. Ko'rdinglar 3 ta kill uchun bir pasda. Narsa yo'q, bo'ldi. Sekin yo'lga otlaramiz endi. Hammasiga kulib qo'ydim, qaytaraman. Hammasiga kulib qo'ydim. Hammasiga kulib qo'ydim. Takrorlayman. Hammasiga kulib qo'ydim. Suvni mana shu do'zdan qoramiz, loot qola qolamiz. Birikta pul yig'ilib qolsa, ishqi arujiga chiqsin, mana shu tan pul. Mana shu do'zdan arujiga chiqsa zo'r bo'lardi. Tak, mana 2 dollarimiz bor. Yana 2 dollar. Yo, botga o'xshatdi. Brat, kto legenda, kto chempion, kto gangster? Bo'l gangster. Bot ekan, opoqsin. Vohma qilamiz bizlar turolib. Botlarni ham rivojlantirishdi, jayona qilib, opoqsin, nima deydilar, o'tirib, takoy taktikalar qopdi, alatda bitta botga oldi. Mana shu botlarda oldin pullar bo'lardi, hozir pullarni olib tashlashdi, deb botlarda faqat aruji, xilka, milka barobatdalarni. Ha, mayli. Uje zona yopilish arafasida turibdi, tak. Biz hozir qatamiz, biz mana miltaga borishimiz mumkin, hozir loot qilib, miltadan o'sha magazinga kirib, o'zimizga aruji olamiz. Tak, bo'ldi, mana polni loot qoldik. Hozir oldimizda 13 dollar yig'ildi do'stlar. Hozir 13 dollarga o'zimizga 10 dollarga skarel sotib olamiz, keyin 2 dollarga nosvoy olamiz. Nosvoyga uchun dori olamiz. Tak, magazinga keldi. Hop, buni olamiz, keyin buni olamiz. Biroz ichib olamiz nosvoyimizni. Hoppa, 5 dollar turgan ekan mana bitta. Sizlar 5 dollar olamiz, bunga bitta
Oq, manba bu. Bo'ldi, kakrasalar. Hammasi ketdi. Bo'ldi, pachti full bo'ldi. Mana bu yerda pullar turgan ekan. Hozir tez pullarni loot qilamiz deb maksimalni narsalar sotib olishga harakat qilamiz hozir. Voy, zona yopilishi boshlandi, voy, ketdi. Bizaga hozir zona nani nima deydi? Endi jonlar unaqa ko'p olmaydi, kam oladi, lekin bizaga u narsa kerak emas. Bilkalarimiz unaqa biskani ish emas, limiti bor. Opa, propsk qilat bor ekan. Tak. Voy, odam yo'q ekan bor-ku. Ha, buni qara ishlayman. Tak, propsk bor ekan-da, qatta ekan-da u propsk ochadigan joy. Mana yaqin atrofda bo'ladi, mammasmikini? Ana derazalar yopu uy bo'ladi-da qanaqadir. Mayli, o'zi hozir uni qidiraman desam, barcha vaqt ko'p ketib qoladi. Keyin do'stlar bizda ko'rasan, jonji ketishi boshlandi normalni. Shuning uchun hozir magazinni tez-tez xilkil olamiz-da, bo'l suramiz bu yerdan. Tak, bundan ko'proq olamiz. Yana bitta yana mana bundan. Tak, bundan. Bo'ldi. Bo'ldi, joyimiz ham to'lib qoldi. $4 pulimiz bor. Endi u $4imizni asrab avaylab qo'yamiz. Mana bu. Nima bu? Ux. Nima o'shar ekan bunda? Pul tushmaydi bundan ko'ra. Bu nima endi? Oo, mamnatirlar ekan-da, zombilar. Tunarli, tunarli do'stlar. Opa, $5 yaxshi. Mamut nima? Ux, bunga pulimiz, pulimiz nima? O'qimiz yetmaydi-yu. Ta pullarni olib ketsa bo'ladi bu yerda. Hop, $5. Yaxshi, hozir vijvana qilib turibmiz, yaxshi bo'ladi. Uji bir pasda $23 yig'ib qo'ydi yana. Zo'r bo'lsa kerak, pul yig'ishtiradi. To'yxonalarda pul yig'ishtiradigan odamlar bo'ladi. Voy, o'sha qilib oldim, bor mana. Voy, zo'r berar ekan bu yerda pullarni. Voy, bo'pti ham yana pullar bor. Mana yana bitta pul. Tay, shunda $50 yig'ib qo'ydi, opoqsin. $50. Hozir ham krasi zona ketsin, keyin sekin yana yo'l yotlanamiz. Hozir mana Mamutga metki qo'yib qo'ygan, ham tipda magazin bor-ku, o'sha magazinga kiramiz, do'stlar. Opoqsin. Disketeka bo'yaptimi? O, zombiler disketeka qilyapti takoy. Yapıyor, yapıyor. Disketekani buzmaylu mayli. O'zimiz bizni yo'limizdan davom ettiramiz yana. Tak, do'stlar, magazin keldi. Mamutdan $5 bizdan kutyapti. Xo'p, bu yoqqa kelamiz. Sirrazi o'zimizga mamlarni olamiz. $30 ketar ekan. Bo'ldi. Endi do'stlar, bemalol $32ga mamlarni olamiz. Bo'ldi. Tak, shuni qancha qotdi bizda yana? $22. $22ga o'zimizga $10 mamnunni olamiz. Yo mamnunni kitta ruketga olamiz. Bo'ldi. Sal yaxshiroq yaxshiroq olamiz. Anaqamiz ana. Men 4x unaqa jazor otishni bilmayman-ku. Harakat qilamiz 4x otishga. O'qmi yo jonmi? O'q ola qolinglar. Bo'ldi ana. Do'stlar, juda pachti full bo'ldi. Birinchi marta pul challenge'da do'stlar full bo'ldim men. Birinchi marta. Unaqa maksimalni narsalar sota olmagan edim. Ana endi bemalol ishkal qilsa bo'ladi do'stlar. Bor pulichi o'sha tichkal botdi bor. Bokki, o'qtvordinu. Zapal bo'ldimmi? Orqaga ayt, orqaga, orqaga do'stlar. Zapal bo'ldim. O'zi mashinada yursam bo'lar ekan, men pesh qo'yurmanmi? Tak, do'stlar, o'sha pozitsiyamizni sal tepiroqga ko'chiramiz. Bu pochinki taraflarga ham beribdi joyi. Bu bo'ldi, zo'ramiz kamaydi. 30 odam tirik qopti do'stlar. Voy, voy, o'sha 8 ta bot o'ldirdimmi bizni? Kimdir otdi hozir, botmi yo odammidi? Ana yuribdi uy ichida, ko'rdim. Qizil kiyimda. Ana ikkinchi tajda, menimcha odam bu. Odam, odam. Qo'llar to'ramiz, tillab ketdi uch.
zona babirgan yuradi, bular ham yurishga qaror qiladi, ya'ni zona yurishgandan keyin. O'shanda il olishimiz mumkin, lekin ular ikkita-yu. Mana pastga tushdi ular. Orqaro. O'l sal dolashamiz, o'l ketdi. Bo'ldi, yaxshi. Uf, ketish ulgurdi. Zona ham yopiladi. Acele. Oo, kitaba. Va, bu yerda ham bor ekan u. O'tdi qolamiz. Bo'ldi, juni o'ldirishdi. 2 ga 1 qoldim do'stlar. Mana bu ishni tinglashsa. Qoptim. Ha, kibir chotini, kibir boy etotdim. Yo, bittasini tepa demadi, men otga orqada. 2 ga 1 qoldim do'stlar. Top 1 do'stlar. Mana sizlarga top 1. O, Royal Pass chot azicha qoldi uje, tugashiga olib qo'ysana. Kim sotolmagan bo'lsa qani ham Royal Pass. Bemalol det chiziqcha yusi xizmatimizga murojaat qilinglar va yusilarni bemalol sotib olib Royal Pass olinglar do'stlar. Garantiyasiga javob. Ham sifatiga ham javob dedi. Xo'sh, bo'lmasa mana videomizga o'zini qo'yibdi. Top 1 ga mana pul challenge da top 1 oldik do'stlar. Menimcha sizlarga ham yoqdi deb o'ylayman. Agar video yoqqan bo'lsa albatta like bosinglar va kelinglar shu videoga 3000 ta like yozishga harakat qilamiz do'stlar. Kim like bosmayotgan bo'lsa albatta like bosib qo'ylik. Kanalga ham ko'pchilik obuna bo'lmasa ko'rayotgan ekan, shuning uchun albatta kanalga ham obuna bo'lib qo'ying do'stlar. Do'stlar, bu o'yinimizda PUBG Mobile challenge'imizda pul challenge bo'ldi. Xudo xolisa keyingi videoda ko'rishguncha o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har aytgancha kommentariy yozib qoldinglar, yana keyingi videoda qaysi challenge bajaringlar, albatta fikrlarni yozib qoldiringlar. Bo'lmasa sizlar bilan deb qasam bo'ldi. Xudo xolisa keyingi videoda ko'rishguncha o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.